Akalar, sizlar uchun mana shu ideal holatda Damas topib berdim, 2023 yil. Ichki holatlari, чехол lari bor, полик i yo'q ekan. Orqadan ko'rinishlari, salondan qanaqa chiqqan bo'lsa, сиденья lar o'shunday turibdi ekan. Цвет lari yomon turibdi. Balonlar o'rtacha holatda. Orqadan ko'rinishlari. 680. Краска si toza deyapti. Liboslarni tekshirtirib olaverasizlar. Мост lar удар. Minsa bo'ldi ekan. Dokumentdan вообще muammo yo'q. Hop, yurgan пробег lar. Narxi bo'lishi nechi pul dedingiz oxiri? 5600. 5600 ga bo'lishi kelishib qo'ydim. Telefon qilib gaplashaverasiz. Telefon nomerlar? Telefon nomerimiz 91lik 91lik 096 096 95 95. 95 95 telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Kelishsalaring jicha pul yetmay qolganga variant bo'ladi.